Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari va mehmonlari. Sizlar bilan navbatdagi bir video rubrikalarimizni boshlaymiz. Ushbu video rubrikalarimiz kun masalasi nomi bilan ataladi. Demak, ushbu video darsliklar orqali biologiyaga oid bo'lgan ma'lum bir masalalarning yechimlarini ko'rib chiqamiz. Birinchi qism video darslik. Birinchi masala. DNKning 5'ten 3 kısmından hosil bo'lgan aminokislota soni DNK nukleotidlaridan farqi 1350 ta bo'lsa, DNKning uzunligini aniqlang. Demak, bizda bir ma'lum bir miqdordagi DNK nukleotidlari bo'lgan. Biz shuni bilmaymiz. Noma'lum son 5x bilan ifodaladik. Mana shu DNKning faqatgina 3 qismi oqsil biosintezda ishtirok etgan, ya'ni 3x kısmı. Tushungansiz, demek DNKning umumiy 5 qism nukleotidlari bo'lgan 5x kısmı aynan shuning 3x kısmı oqsil biosintezda ishtirok etgan. Demek bizda DNK bor. Mana shu DNKning 3 qismi oqsil biosintezda ishtirok etgan dedik. 2 qismi ishtirok etmagan. Umumiy 5 qism DNK bo'lgan. Mana shu 3 qism DNK oqsil biosintezda ishtirok etgan bo'lsa, bu degani har bir zanjirda 1.5x dan nukleotid bo'lgan. Oqsil biosintezining birinchi bosqichi, ya'ni transkripsiya bosqichiga binoan DNKning bir zanjirdan informatsion RNK hosil bo'ladi. Bunda mana shu informatsion RNKning nukleotidlari DNKning bir zanjirdagi nukleotidga son jihatdan teng, ya'ni 1.5x bo'ladi. Navbatdagi ikkinchi bosqichda esa informatsion RNKdan oqsil sintezlanadi, ya'ni translyatsiya bosqichi. Bunda RNKdagi har 3 ta nukleotid bitta aminokislotani kodlaydi, ya'ni genetik kodga asosan. Shuning uchun 1.5x ni biz 3 ga bo'lamiz. Shunda 0.5x kelib chiqadi. 0.5x bu oqsil tarkibidagi aminokislotalar soni. Masala shartida aytilyapti. DNKdagi umumiy nukleotidlar 5x, oqsildagi aminokislotalar 0.5x dan 1350 taga farq qilgan. Ya'ni 5x DNKdagi umumiy nukleotidlar soni, 0.5x aminokislotalar soni. Ularning farqi 1350 ga teng. Tenglamamizni ishlaydigan bo'lsak, x bizda 300 chiqadi. Demak, DNKda umumiy 1500 ta nukleotid bo'lgan. Chunki DNKmiz 5x edi. Har bir x'imiz 300 bo'lganligi uchun 5 ta x bu 1500 ga teng bo'ladi. Mana shu DNKning uzunligini topishimiz kerak. Buning uchun DNKdagi bir zanjirdagi nukleotidlar sonini topamiz va uni 0.34 ga ko'paytiramiz. DNKning bir zanjirda 750 ta nukleotid bo'lgan, uni 0.34 nanometr ga ko'paytiradigan bo'lsak, DNKning uzunligi kelib chiqadi bu 255 nanometr bo'lgan ekan. Uzunlik doim bitta zanjirga nisbatan hisoblanadi. Birinchi masalamizning yechimi shunday ko'rinishda bo'ladi. Ikkinchi masala. Ikkita DNKda umumiy 1000 ta nukleotid bor. Timinlar yig'indisi 270 ta. Birinchi DNKda timin 25%, ikkinchisida guanin 20% bo'lsa, birinchi DNKning uzunligini hisoblang. Demak, bizda 2 ta DNK bo'lgan. Bular 1-chi DNK va 2-chi DNK. Biz bu DNKlarda nechtadan nukleotid borligini bilmaymiz, lekin nukleotidlarning tarkibini bilamiz. Masalan, 1-chi DNKda timin 25%. Adenin ham timinga son jihatdan teng bo'lganligi uchun 25% bo'ladi. Guanin va sitozinlar ham 25% dan ekan. 2-chi DNKda esa guanin 20%. Sitozin guaninga teng bo'lganligi uchun 20% bo'ladi. Ikkalasi umumiy 40%, qolgan 60%, ya'ni 30% adenin va 30% timin nukleotidlari bo'lgan. Demak, DNKda nukleotidlarning tarkibi mana shunday ko'rinishda bo'lgan. Xo'p, birinchi DNKda nechta nukleotid borligini bilmaymiz. Biz mana shu DNKdagi
Birinci DNK'da nükleotlar sonu X bilan belgileyimiz. İkinci DNK'da nükleotlar sonu ise Y bilan belgileyimiz. Umumiy ikkala DNK'da 1000 ta nükleotid bor, teminler ise 270 ta. Endi teylama tuzamiz. Teylamamız quyidagicha. X bu birinci DNK'da nükleotid sonu, Y ikinci DNK'da nükleotid sonu. Umumiy ikkala DNK'da 1000 ta nükleotid bor. Bu birinci teylamamız. İkinci teylamamız. Birinci DNK'da 0.125X temin, ikinci DNK'da ise 0.3Y temin bor. Umumiy 274 temin bor ikkala DNK'da. Ya'ni 0.25X bu o'sha birinchi DNK'dagi teminning sonini ifodalaydi. 0.3Y ikkinchi DNK'dagi teminning sonini ifodalaydi. 0.3 bu yerda ya'ni foizga tenglashgan massa ko'rinish. Endi tenglamamizni ishlaymiz. Buning uchun tenglamalarda bitta nomamni yo'qotish kerak. Masalan 4 ga ko'paytiramiz ikkinchi tenglamaning har bir hadini. Shunda tenglamamiz quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi. Endi esa biz ayirish usulidan foydalanamiz. Demak, ayirib yuboradigan bo'lsak, 0.12y teng 80. Y bizda 400 chiqdi. X esa 600 bo'lar ekan. Demak, birinchi DNKda 600 ta nukleotid bor ekan, ya'ni X, ikkinchi DNKda esa Y 400 ta nukleotid bo'lgan ekan. Bizda birinchi DNKning uzunligi so'ralmoqda. Buning uchun nukleotidlarning teng yarmini 0.3 ga ko'paytiramiz. Birinchi DNKda 600 ta nukleotid bor. Uzunligini topish uchun teng yarmi, ya'ni 300 ni 0.134 nanometrga ko'paytirganimizda 102 nanometr kelib chiqadi. Demak, birinchi DNKning uzunligi 102 nanometr bo'lgan ekan. 3-chi masala. Demak, timin va guanin nukleotidlarining nisbati 1:2 ko'rinishda bo'lsa, DNK fragmentidan hosil bo'lgan oqsilda 87 ta peptid bog' bor. Ushbu DNK fragmentida nechta temin nukleotidi bor? Demak, biz birinchi DNKda nechta nukleotid borligini aniqlab olishimiz kerak. Buni biz oqsildan topamiz. Demak, oqsil tarkibida 87 ta peptid bog' bo'lsa, aminokislotalar soni 88 ta bo'ladi. Ya'ni peptid bog' sonidan aminokislota soni doimo bittaga ko'p bo'ladi. Peptid bog'lar bular aminokislotalarni bog'lovchi bog'lardir. Demak, oqsil tarkibida 88 ta aminokislota bo'lsa, informatsion RNKda nukleotidlar 264 ta bo'ladi. Ya'ni 88 ni 3 ga ko'paytiramiz. Chunki bitta aminokislotani RNKdagi 3 ta nukleotid kodlaganligi uchun. Keyingi navbat DNK. Demak, informatsion RNK DNKning bir zanjirdan hosil bo'lganligi uchun unga teng bo'ladi nukleotidlari. DNKda umumiy 2 ta zanjir bo'lganligi uchun 264 ta nukleotid har bir zanjirda bor. DNKda umumiy hisobda esa 528 ta nukleotid bo'lgan. Demak, biz DNKdagi umumiy nukleotidlar sonini topdik. Endi keyingi qiladigan ishimiz nukleotidlar tarkibini aniqlash. Demak, timin va adenin nukleotidlar sonini bilmaymiz, ularni biz X nomalum bilan ifodalab oldik. Masala shartida aytilyaptiki, timin va guaninning nisbati 1:2, ya'ni bitta timinga 2 ta guanin to'g'ri keladi. Agar timin X bo'lsa, guanin 2X bo'ladi. Guanin esa sitozin teng, sitozin ham 2X bo'ladi. Umumiy hisobda DNKda 528 ta nukleotid bor. X adenin, X timin, 2x guanin va 2x sitozin. Umumiy 528 nukleotid bor. Tenglamamizni ishlasak, x bizda 88 chiqadi. Demak, adenin soni 88 ta, timin soni 88 ta, guanin soni 176 ta, sitozin soni 176 ta bo'lgan ekan. Masala shartida timin nukleotidlar soni so'ralmoqda. Demak, DNK tarkibida 88 ta timin nukleotidi bo'lgan. Masalamiz mana shu tartibda ishlanadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Navbatdagi qism video darsliklarimizda ko'rishib qolguncha xayr, sog' salomat bo'ling. Navbatdagi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Xayr, sog' salomat bo'ling.